Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil, yuk avtomobil, agregat texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Biz texnikalaringizni YouTube'ga, AliExpress'ga, avtoilonga reklama qilib beramiz. Mana endi birin-ketin sotiladigan texnikalar bilan tanishsak. Bizda sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MT-80X traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning ishlab chiqarilgan yili 2008 yil, holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz, zadni moslarida umuman ovoz yo'q, bexarajat texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 130 million so'm, ya'ni ham kelishiladigan joyi bor deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Manzil Samarqand viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizning navbatdagi sotiladigan texnikamiz Farg'ona viloyatidan bo'ladi. Bu texnikamizning markasi MT-80 traktori. Hamma joyi naqadi, bexarajat. Hozirgi paytda ishlab turmoqda. Olasiz, ishlatasiz, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 50 million so'm, meni ham kelishlaydigan joyi bor deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Kelsinlar, texnikani ko'rsinlar, ustida bahorcha savdolashamiz deb aytib o'tmoqda. Bu texnikaga qiziqishlar bo'lsa, marhamat yuqoridagi raqamga bog'lanib, akamizdan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini olishingiz mumkin. Bizning navbatdagi sotiladigan texnikamiz ham Farg'ona viloyatidan bo'ladi. Bu texnikamizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda, bexarajat holda turibdi. Bir kalitda zavodit bo'ladi. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefonda kelishamiz. Bahorcha texnikani ustida deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Zadni mos korobkalarida umuman ovoz yo'q. Bu texnikaga qiziqishlar bo'lsa, marhamat yuqoridagi raqamga bog'lanib, barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz Samarqand viloyatidan bo'ladi. Bu texnikamizning markasi T40 traktori. Bu traktorning holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda, zadni mos korobkalarida umuman ovoz yo'q. Hozirgi paytda ishlab turibdi. Olasiz, ishlatasiz, bexarajat texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 12 million so'm, yana ham kelishlaydigan joyi bor deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Bu texnikaga qiziqishlar bo'lsa, marhamat yuqoridagi raqamga bog'lanib, bu texnika haqida barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizning navbatdagi sotiladigan agregatimiz Andijon viloyatidan bo'ladi. Bu agregatimizning markasi KP224. Holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda. Hozirgi holatda tinmay ishlab turibdi. Olasiz, ishlatasiz, bexarajat agregat. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 40 million so'm, meni ham kelishlaydigan joyi bor. Qiziqishlar bo'lsa, marhamat yuqoridagi raqamga bog'lanib, akamizdan bu agregat haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini bilib olishingiz mumkin. Videolarimiz yo'q etgan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmang. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying.
Shunda sotiladigan texnikalar bilan biz birinchilardan bo'lib tanishishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lansangiz, biz texnikalaringizni YouTube'ga, OLX kafta e'lonimizga reklama qilib beramiz. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ82.1 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada. Ishlab chiqarilgan yilda 2004 yil, hamma joyi soz holda, zadnimoz korobkalarda umuman ovoz yo'q, bexarajat texnika olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefonda texnikani ustida bafurcha savdolashib gaplashamiz deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Bu texnikaga qiziqishlar bo'lsa, marhamat yuqoridagi raqamga bog'lanib, akamizdan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz Jizzax viloyatidan bo'ladi. Bu texnikamizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda, bexarajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 40 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Qo'shimcha agregati, tilichkasi ham qo'shib beriladi. Bu texnikaga qiziqishlar bo'lsa, marhamat yuqoridagi raqamga bog'lanib, bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini akamizni o'zidan bilib olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregatimiz Samarqand viloyati Payariq tumanidan bo'ladi. Bu agregatimizning nomi Prust Podbor Class agregati. Bu agregatning ishlab chiqarilgan yili 2015 yil. Holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda turibdi. Hozirgi holatda ishlab turibdi. Olasiz, ishlatasiz, bexarajat agregat. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 30 million, ya'ni ham oz-moz kami bor, kelishiladigan joyi bor deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Bu agregatga qiziqishlar bo'lsa, marhamat yuqoridagi raqamga bog'lanib, agregat haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz Farg'ona viloyatidan bo'ladi. Bu texnikamizning markasi Arbos 500 traktori. Bu traktorning holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda, 50 ot kuchiga ega. 1300 soat ishlagan, deyarli yangi holda turibdi deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 170 million so'm, ya'ni ham kelishiladigan joyi bor. Bu texnikaga qiziqishlar bo'lsa, marhamat yuqoridagi raqamga bog'lanib, bu texnika haqida barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz Surxondaryo viloyati Denov tumanidan bo'ladi. Bu texnikamizning markasi MTZ82X traktor bo'ladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda, bexarajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz,
Zadnımız karabkalarda ama avaz yok. Narxı ekleydiğim müsait ki narxı 60 milyon sum. Yani hem kilişleydiğim cayı vardı ve tut muhtakamız. Bu tekniğe kızıkmışlar bulsa marhamat yukarıdaki rakamya bağlanıp bu tekniğe hakkında kalgan barca batafsil tulluk malumatlarını akamızın uzadan bilip alışıngız mümkün.